birgalikda hamkorlikda ishlab bartaraf etamiz. Sababi bizda endi elektron tizim yurityapti. Ularni ishlaydi, tanishtirishlar olib boradi. O'chirilganligi uchun sizga terrorchilar dedi-ku, qayta sotib qilyapsiz. Bizani Farmondan o'tib ketadi, ikkita tomga. Transport o'sha Qamishga to'g'ri keladi. Makon darajada bo'lsa bo'ldim, tashqaridan o'tadimi? Har bir jihoz, har bir narsa sizlarniki. Shuning uchun hamjihatlikda tartibga olishimiz kerak. Yo'limizda pochtamizni yoki boshqasini. Shunda hammaga bir xil e'tibor beradi.